130 ming. Kim qo'ydi bu narxlarni? Dushta ham qo'ydilar. Ya, olmaysizlar. Tinkalarimdan ko'zimiz olmayapsizmi? Sizni qo'ygan narxlaringizdan ko'zimiz olmayapman. Xalq kim o'ylaydi? Hammasini skidga qilib yubordim. 59 mingdan sotamiz. Men buni ish bil, 130 mingmi? 130 ming zo'r narx. 69 ming sotinglar mashinani. Klientlar uchun. Shunaqami? Manba, mana men bilar. Manba, kemana mash hammasi. O'sha Istanbuldan jo'natgan ko'ynaklaringiz, hammasini 69 mingdan sotib yoramiz. Istanbuldan olib kelingan to'pliklar-ku, a? 600 ming deydimi? 600 ming. 300 mingdan sotinglar buni 50% skidga. Klientlar uchun. Emas, kerak. Mana mashinalar hammasi 89 ming sotilsin. Mash hammasi skidgalar. 1-avgustgacha bo'lsin. Voy! Battinni ochganimizdan beri bunaqa skidgalar bo'lmagan. Mashina o'tkazib qo'yaman skidgada. 100 millik futbolkalar 39 ming qovardim mana. Ayni klient.